Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrli futbol xrosmandlari. Sportimiz mikrofonlari va kameralari Toshkentdagi 2 faqat xotiralardagini saqlab qoladi xolos. Shokir Odiljonov 77, Shahboz Jumaboyev hujumchi Sardar va 99 raqamda Ozod Qahhoriflar. Andijon 2 oq rangli olib chiqyapti maydon markazida hozir. Jumaboyev top nazoratini o'z qo'liga olishga urinib ko'rdi. Maydon markazidagi pressing naf beryapti. Oldinga bu yerda endi yetib keldim ekan. Yaxshi chiqib ketdi hozir Rahmatjonov topni tashlab berish mumkin. Raqibini o'tdi, ikkinchisidan ham o'tdi, uzatma. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Agar zarba yo'llaydigan futbolchi topilganida. Yaxshi, Damir Nizanov. Mana bu safar Nizanov ulgurdi oyog'ini qo'yishga. Zarba! Bormang bu yigitlarni, bu boshqa aral. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin edi. Agarda Asad Jumchilar yaxshi turishdi. Shahboz Jumaboyev top oldida jamoa sardori, yetakchisi, haqiqiy lider. Uzatma juda yaxshi chiqdi, lekin kim zarba yo'llaydi? Offside deb baholamoqda hakam. Bu yigitni muxlisiga aylanib boryapman tobora. Ahmadjonov. Yo'q, bu boshqa futbol. Hozir bir baxya qoldi aral. Jumaboyev xavfli vaziyat bo'lishi mumkin edi agar Nizanov oldinga bu yerda to'pni olib chiqyapti vodiyliklar. Endi hujum ikkinchida bo'lyapti. Zarba Ahmadjonov. To'p darvoza to'rida 1-0 Aral. O'zi yaqinlashayotgan edi, aytdimi? Aralning hujumlaridan golni hidi kelyapti. 1-0 24-chi daqiqada Bekzod Ahmadjonov jamoasini hisobda oldinga olib chiqmoqda. Mana takror lavhani ko'ramiz. Ahmadjonov to'pni to'xtatib oldi, chap oyoqdan o'ng oyoqqa o'tkazdi va bemalol Zuhriddinov kech qoldi. Orqasidan kelayotgan Aral futbolchisini ko'rmay qoldi u. Daler Nizam uzat. Oldinga uzoq burchak, darvozabon to'pga chiqishda xatoga yo'l qo'ydi, lekin uni jazolaydigan vodiylik futbolchi shunday zarba yo'lladi. Darvozabonga bu hech qanday muammo tug'dirgani yo'q. Yo'q, oldindan o'ylangan reja edi bu, ammo lekin biroq Dilmurod lekin yakunda yana egallab oldi bu jamoasi uchun, lekin Jon 2 jarimanchasi atrofida biroz ishonchliroq ko'rinyapti. Jumaboyev o'tkazdi to'pni. Andijondan qanday javob bo'ladi? Zarba va to'p darvoza to'rida. 73 raqamdagi Shohir Odiljonov. Super gol. Andijon 2 qayta oldi o'yinga. Andijon 2 qayta oldi, lekin bu hali hammasi degani emas. Hisob endi tenglashdi xolos. Qoyev. Teng kuchli raqiblar o'rtasida takror lavhani ko'ramiz. Damir to'pni tashlab berdi. Zainuddinov uzoq burchakni. Qani? Olib chiqdi. Aral himoyachisi mana shu pallada birinchi bo'lim uzatma ko'ramiz. To'g'ri jarima maydonchasi ichiga bu yerda ulgurdi Andijon 2 vakili. Lekin uning kech qavatdan to'pni tashlab bergani. Pas xavfli vaziyat. Zarba ham aniq chiqdi, lekin Aral olib chiqdi. Birinchi hujumni bartaraf etdi. Hozir ikkinchi hamla bo'ladimi? Zarbani kim yo'lladi? Yo'q, biroz cho'zilib ketdi hujum. Ikkinchi tem. Qavatdan uzatma. Markaziy himoyachilar biroz e'tibordan qochirishdi. Muhokama qilamiz hozir. Andijon 2 xavfli hujum uyushtirmoqda. Pas zarbani kim yo'llaydi? Darvozabon ulgurmadi.
Ecebayev'dan uzatma ve darvozabon kes. Jamoa sardori Shahboz Jumabayev. Tobora golga yaqinlashyapti. Uzatma bor, zarba ham bor, lekin noaniq. Buyurdi. Bu safar Birodirjonov. Jumabayev ko'rdi. Hamidullo Karimov uning uzatmasi Jumabayevga qaytarib berdi. Jumabayev yana. Biroz ko'payib ketdi kombinatsiya. Aral Tobora. Andijon ikkining hujumlarini qaytarishda muammolarga duch kelyapti deb turgan paytimda aynan Aralning o'zi qarshi hujumga o'tyapti. Kontakt yo'q. Hakam penalti yo'q deb hisoblayapti, lekin o'rniga aylanadimi? Zarba yo'q. Qahramon bo'lmoqchi. Burchak to'pi hujum davom etadi Andijon 2 ijrosida. Zarba! Darvozabon. Qanotga 2-chi qavatdan uzatma. Uzatma. Kim zarba yo'lladi? Zarba bor. Emas. Davom etyapti kombinatsiyalar, hujumlar. Jumabayev. Bas! Zarba! Yo'q. Yaxshi uzatma. Voh, o'tdi. Zarba ko'ramizmi? Qo'pollik. Yo'q, penalti yo'q. O'yinni davom ettirsa bo'ladi. Muhokama qilmaymiz. Fazliddin uzatib beradi Zaynuddinga. Hamidullo Karimi. Yo'q, bu xavfli vaziyat. Zarba va gol! Andijon 2. Baribir jamoa sardori o'z mahoratini ko'rsatmoqda. Shahboz Jumabayev. So'nggi daqiqalarda Andijon 2 ni. Bo'ldi. Shu yerda bosh hakam uchrashuv yakunlanganini anglatuvchi final qishdagini chaldi. 1-2 Andijon 2. O'zbekiston Kubogi saralashida final bosqichiga yo'l olmoqda. Yaxshi va kuchli jamoa shakllantira olgan ekan Shohruh Ishonov. Buni namoyish etdi, iroda ko'rsatdi. Ancha chuqur himoyalanayotgan va tartibli himoyalanayotgan Aralni xato qilishga majbur qildi.